Mana bu yil aziz do'stlar Hojiboy Tojiboyevning ijodiy faoliyatiga 30 yil to'ldi. Ko'ring zahmat samarasin 30 yillik. Ko'ring mehnat tantanasin 30 yillik. Hojiboydan Tojiboydan turfa qillik. Ko'ring ijod namunasin 30 yillik. Hojiboy Tojiboyev. Rahmat. Avvalo assalomu alaykum mana shu tomoshizalarga. Yaxshi niyatlar qilib kulamiz deb kelgan hurmatli kulgi shaydolari, tabassum oshiqlari, otalar, onalar, ukalar, singillar xush kelibsizlar. Bugun sizlarni mana shu yerda bir kulgini sevuvchi inson sifatida ko'rib turganimdan xursandman. Va kulgini yaxshi ko'rganliklaring uchun mana sizlardan xursandman. Avvalo qolaversa kelib payiz qo'shib qarshi chalib mana shu yerda masaq o'tirganlaringizni ko'rib juda ham xursandman. Mana shunaqa bayramlar bo'laversin, mana shunaqangi katta katta konsertlarda ko'rishaveraylik. Zamonimiz tinch bo'lsin, hamisha yurtimizni osmoni musaffo bo'lsin. Mana ukamiz Alijon Isoq chiroyli qo'shiqlarni kuyladilar. Endi bundan oshiq qo'shiq bo'lmasa kerak, chiroyli kuyladilar. Hali kelajak oldinda bu yosh ukamiz qo'rqmasdan shuncha tomoshabinga qo'shiqlarini hadya etdilar. Qarsaklar bilan kutib oldinglar. Oralaringizda Alijonning ashaddiy muxlislari ham o'tiribdi. Ijodiy muvaffaqiyat tilayman bu ukamizga. Yaxshi insonlarni, yaxshi qo'shiqchilarni hamisha qo'llab-quvvatlaganmiz. Mana masalan, mani o'zim konsertlarda bir necha san'atkorlarni olib chiqib, xalqqa tanitganman. Chunki o'shunaqa qilish ustozlarining vazifasi. O'sha qo'llab-quvvatlash kerak bo'lardi. Bular ham bir umrga keyin unutishmaydi. Albatta bu yerda o'tirganlar yaxshi bilishadi, qo'shiqchilarimiz juda ham ko'p qo'shiqchilarimiz bor, lekin eshitadigani juda ham kam. Eshitadigan bir mazah qilib tinglaydigan qo'shiqchilarimiz juda ham kam. Afsuski, besh qul barobar emas, baribir ham hamisha shunday bo'lib kelgan, hozir ham shunday. Mana shu ukamizni qo'shiqlarini eshitgan bo'lsanglar, hamma hattoki tirik qo'shiq aytishi ham mumkin, jonli fonogramma ham qo'shiq aytishi mumkin o'ziga ishongan yoshlardan. Bir muxlis kelib mendan so'rayapti: "Hojiboy aka, Mahmud Namozov degan qo'shiqchi akamiz borlar. Shu insonni men qo'shiqlarini yoqtiraman, muxlisiman. Shu inson sizning mahallangizda turadimi?" dedi. Men aytdim: "Ha, biz mahallamizda turadim. Har kun ko'rishib turasizmi?" "Har kun ko'rishib turamiz." "Bitta savolim bor," dedi. "Qanaqa savolingiz bor?" desam: "Mahmud Namozov hozir qayerda ishlayaptilar?" dedi. Men aytdim: "Koreya elchixonasida ishlayapti," dedim. "Nima ish qilyaptilar?" dedi. "Qanaqa ish qilaman," dedim. "Kim bo'lib ishlayaptilar?" dedi. Men aytdim: "Koreys bo'lib ishlayapti," dedim. Qaray, muxlislar hamma narsaga qiziqib ko'radi. Mana shu Mahmud Namozovning ham qo'shiqlari haqiqiy qo'shiqlar. Folklori ham bor, o'zini ijodi ham bor. Xohlasang osmondagi oyni yulduzli beraman degan qo'shiqlari bor, ko'rgan bo'lsanglar. Yoki o'sha Surxondaryocha folklorida ham qo'shiqlar qilib aytgan ajoyib qo'shiqchi. Ajoyib qo'shiqchi. Va boshqa qo'shiqchilarni ham masalan misol keltirish mumkin. O'sha tarixda qoladigan qo'shiqlar yaratadigan ustoz san'atkorlarimizdan o'rganish kerak va ular duosini olish kerak. Mana masalan Faxriddin Umarov, Tavakkal Qodirov, Berta Davidov, boshqa masalan Sherali Jo'rayev, Jo'rabek Murodov, Jo'rabek Nabiyev va boshqa qo'shiqlarimizni tarixiy qo'shiqlar juda ham ko'p. Ulardan o'rganishimiz kerak. Kerak bo'lsa o'shalarga o'xshab qo'shiq yaratish kerak. Va ba'zi birlar bor qo'shig'i masalan muzikasi Turkiyaniki, she'ri O'zbekistonniki. O'rtada bir qo'shiq paydo bo'lgan. Yoki bo'lmasam hadib Turkiyanikini aytaveramanmi deydi, Eronni muzikasini olib qo'yib qoladi. Yoki bo'lmasam hindlarni muzikasi aralashib qoladi. Nega endi bizni muzikalarimiz boshqaga tarqamas ekan? Biz ham san'atkor sifatida dunyoga tanilishimiz kerak bo'lsa. Yoki bo'lmasam shunday qo'shiqlar yaratishimiz kerakki, boshqalar bizni qo'shiqlarimizni ijro etishi kerak. Mana masalan, turkiyaliklar biror marta o'zbekcha qo'shiq aytganini eshitmaganman. Eronliklar, pokistonliklar, boshqa xalqlar biror marta o'zbekcha qo'shiq aytganini eshitmaganman.
Ha tojik xalqi aytadi. O'zbeklar ham tojikcha aytadi. Bu eskidan bor. Nima uchun? Chunki bizni oddiy qo'shiqlarimiz mana shu o'zimizga yarasha, mana shu auditoriyaga moslashgan, hozirgi tomoshabinga moslashgan, bitta ikki marta aytiladi, yo'q ketaveradi. Tepadagilar. Biz sizlarni hurmat qilamiz, shuning uchun tepaga o'tkazib qo'yganmiz. Afarin, tepadagilar eng ashaddiy muxlislar tepada o'tiradi, yaxshi ko'rinadi-da. Nima uchun bular tepadan masalan joy olgan? Chunki arzon deb beli tepada. Qolaversa, yarim puliga biletlar, yarim puli cho'ntakda, kassetdan chiqib ikkitasi bitta qilsa, bitta aroq yes. Nazar qilib yurib turadi. Albatta bu hazil joy qolmagandan tepa chiqib o'tirishdi. Aslida bular birinchi qatorda o'tirishlari kerak sizlar. Lekin tepa ham juda hurmatli joy. Mana ko'rgan bo'lsanglar, katta-katta mana lojalar ham tepada joylashgan. Pastda emas, to'g'rimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Mana shu gilamdan chiqib ketish mumkin emas ekan, bilib oldim. Mana shu yo'lakchadan, gilamchadan chiqish mumkin emas ekan. Chegara ekan bu. Ana endi qarang, haqiqiy qo'shiqlarni yaratish uchun yoki tarixda qolish uchun Jizzaxning yo'lidagi katta qoya toshlarga nomini yozish shart emas inson. Tarixda qolish uchun. O'tgan bo'lsanglar Samarqand tomonga nomi yo'q san'atkorni o'zi yo'q edi. Hamma san'atkorlar qo'ldi banka, shotka bilan nomini yozyapti. Tarixda qolish oson ekanda. Yomg'ir yuvmaydigan, qor ham yuvmaydigan, ming yil turadigan kraskalar bilan nomini qoldiryapti. Lekin ertaga bu odam kim ekan deb o'tiradigan odamlar ko'payib ketadi. Nega bu o'zining nomini yozib qoldirdi ekan? Bunaqasi eshitmaganman deydi. Yoki Farg'ona tomonga yursangiz, alpinistlarga o'xshab, tepadan arqon bilan past ko'chib, o'rtaga yozib o'tirishni boshlaydi. Yana plus qilib sevgan qizining nomini ham yozib qo'yadi. O'shunaqa tarixda qolish uchun toshlarni masalan o'zidan million marta yoshi katta ulug' toshlarni bulg'ash shart emas. Qoya toshlarni. Naborot o'sha toshlarni ikki paqir suv bilan yuvib tozalab artib qo'ygin. Chunki yoshi ulug' sandan o'shadi. Tarixda qolish bunaqa bo'lmaydi. Tarixda qolish uchun esa haqiqiy ijod qilish kerak. Mana masalan, nafaqat qo'shiqchilik san'ati. Boshqa san'at ham masalan kino san'atini olaylik. Kino san'ati agarda Rossiyaga borsangiz, otkuda iz Toshkentda, Toshkent, Gorod Xlebni deydi. Bo'ldi, boshqa kinoni tanimaydi. Qolgani hammas bosmachilar haqida deydi. Sidmoy Pulya deganlari bor, boshqa deganlari bor. Endi o'sha paytda shunaqa kinolarga buyruq berilgan, olingan. Lekin hozir nima xalaqit beryapti? Hozir Nexia qiz bola ko'z yoshi bani sekirib ketyapti. Xayr, ko'rishguncha, ofarin. Qo'shiqlar ketadi bu yoqda. Chiroyli qo'shiqlar, i film tugadi, tamam. Mr. Bean degan qiziqchi kino orqali tanilgan. Benny Hill deganlari bor, kino orqali tanildi. Mr. Charlie Chaplin deganlari bor, kino bilan tanildi. Ha, bizning O'zbekistonda ham shunday filmlar yaratilsa bo'ladi. Olib chiqib dunyoga tanitib yuboradigan aktyorlarimiz juda ham ko'p. Lekin afsuski, kichkina-kichkina filmlar olinyapti, hamma tomoshabin ham o'ziga yarasha. Va mana Amerika filmlarini qarang. Agarda Amerika filmlarini boshlashdan ko'rsangiz, nuqul tepadan Los Angeles yoki bo'lmasam, hali kechirasizlar, New Yorkni tepadan ko'rsatadi. Balan imoratlarni ko'rsatib, okean tomonga o'tib ketib qoladi. Yana qaytib keldi, mana shunaqasini ko'rsatib qoladi shaharda. Shaharda aylantirib, katta ko'chasiga tushib oladi. To'r qator, bu tomonga to'r qator, u tomonga mashina ketyapti. O'shalarni qarang, olib borib aylantirib, bir ko'chaga kirish shart, bir mashina oldiga kelib to'xtaydi, u mashinadan ikkita aktyor tushadi, uyga kirib ketadi. Operator ham o'shanga ketib kirib ketadi, tamam. Kino boshlandi. A bizdachi bizda? Bizda paxsa devorlar, eshaklar ana g'ildiragi. O'zi paya qishiq darvoza ari uya kirib borasan ikki tup qurib turgan qalampir Rayhon yonida qotib qolgan
aylantirib ayvonda bir odam er uxlayapti, xotin bu yerda kir yuvib o'tiribdi. Nuqul xotin so'kinadi, ishlamaysiz, bolalar katta bo'ldi, yaqinda to'y qilishimiz kerak, sovchilar bu xonadan kelmaydi, qanaqa erkaksiz, bu qulomiyamni yeding deydi, bu yoqqa o'g'ana bola uxlaydi. Salom olmaysanmi Toshkentni tepadan aylantirib yangi mostlardan o'tib Yunusobodda kattaligi yangi qurilgan imoratlarni tepalardan aylantirib Tashmoriyga qarab o'tib ketmaysan mamlakatdan. Moriya degan gapi bor axir. Aylantirib salom Nyu-Yorkni haligi okeani o'sha o'tib ketib yana qaytib kelib turib aylantirib ko'rsatib turib metroncha kirib ketmaysanmi salom? Haqiqatan hamda o'shanaqa joylarni biz ham qilsak bo'ladi, bizda ham chiroyli joylarimiz juda ham ko'p. Masalan, o'shaning uchun men aytmoqchimanki, yaxshi-yaxshi qo'shiqlar yaratilaversin, xalqimiz o'sha qo'shiqlarni eshitib mazza qilaversin.